أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم محترم برادرلر، كونونگیز خیرلی بولسن، اللهنینگ فایزی و برکاتی بولسن. بگون سیزلردن اعتبارینگیزگه قرضدن قتولیب بوی بولیش سیری حقیده حواله قیلامیز. Agar bir kishida qutulib bo'lmas darajada qarzi bo'lsa, bu ismni har kuni 10 ming marta o'qisa tezda qutiladi. Agar imkoni bo'lmasa 300 marta o'qisa bo'ladi. Yana bir yo'li, vitr namozidan oldin 2 rakaat nafil namoz o'qib, har bir rakaatida Ali Imron surasining 26-oyatini 5 marta o'qisa, tez fursatda Allohning izni bilan ishlari oldinga ketib, qarzlaridan xalos bo'lib boyib ketadi. Doimo o'qib yurgan kishi hech qachon faqirlik ko'rmaydi. Aziz birodarlar, bu duolar sabab xolos. Faqat sidqi dildan ixlos bilan o'qib Allohdan so'raymiz. Alloh o'ta mag'firatli, duolarni qabul qilguvchi, karami cheksiz zotdir. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.